Betamiz mehmon mezbonni qistar deydilar. Ichkilik oqibatida mehmon va mezbon o'rtasida kelib chiqqan bahslashuv yaxshilik bilan tugamay, hatto pichoqlashishgacha ham borildi. Voqea tafsilotlarini muxbirimiz Islom Nishonov so'zlab beradi. Samad Xo'jamov asli Qozog'istonlik. Ota-onasi oilaviy murosaga kela olmagach, onasi bilan Qozog'istonda qolgan. Otasi Furqat tumani Qulbobo qishlog'ida yashaydi. Karantindan bir necha kun avval otasini ko'rgani kelgan Samad, chegaralar yopilgani tufayli Qulboboda vaqtincha qolayotgandi. Avvaldan kelib ketganligi uchun bu yerda tanishlar orttirgan, ular bilan o'zpachilik qilib turardi. Samad Qulbobolik tanishi Diyor Sultonov bilan savdo do'konidan spirtli ichimlik xarid qilishadi va o'zpachilik avjiga chiqadi. Ulug' ayyom kunlarida nafsi spirtli ichimlikdan tiyolmagan ikki o'g'lon o'zaro gap talashib janjallashadi va nizoli vaziyat yuzaga keladi. Shu hududdagi aholi vakillari ulfatlarini uylariga jo'natib yuborishadi. Uyda ham ular yarim tungacha telefon orqali qisqa xabar jo'natib, bir-birlarini haqoratlashadi. Потом с его стороны были провокации, которые он писал смс мне. Оскорбляя честь, в первую очередь честь семьи моей, также начиная матери, всех сестер моих. На что я ему ответил, успокойся, ты пьяный, ты за это еще завтра ответишь. И после этого он уже к часу ночи уже он говорит, что теперь завтра, давай сегодня решим вопросы все свои. Diyor va Samad o'rtadagi nizoni hal qilish maqsadida qishloqdagi o'yingohga kelishadi. U yerda ham janjallashib mushtlashishadi. Kaltak zarbidan g'azab otiga mingan Samad Xo'jamov yonida bo'lgan pichoqni ishga soladi. Gumon qilinuvchi Xo'jamov o'zi bilan yashashxonadan olib chiqqan oshxona pichog'i bilan jabrlanuvchi Sultonovni 2-3 marotaba oyoq va ko'krak qismlariga pichoq yordamida tan jarohati yetkazdi. Shu natijasida Sultonov tan jarohati olib tuman markaziy shifoxonasiga murojaat qilgan. Tezkor tergov guruhi voqea joyiga yetib borib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirgan va holat yuzasidan jinoyat ishi ochilgan. Fuqaro Xo'jamovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismida jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari kiritilgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan tergov harakatlari amalga oshirib kelmoqda. Pichoqlangan Diyor Sultonov hozirda tuman markaziy shifoxonasida tibbiy nazoratda bo'lib turibdi.